10 so'mlik klaviaturadan boshlab 3 millionlik klaviaturani bugun Aziz akam bilan obzor qilamiz. Do'stlar, hammaga salom. Men Aziz Texnogo kanali, bu shaxs ekan, asoschilari. Xullas, men o'zi birinchi marta obzor qilganimda o'zim kompyuterimni yaxshi odam kirganda ko'pchilik qiziqqan edi. Qanaqa klaviatura ishlatasiz? Klaviatura chiroyli ekan. Mishga 8000 Hz aytyapsiz. U qanaqa ishlaydi? Magnitli klaviatura qanaqa ishlaydi deb rosa so'rashdi. Endi men boricha aytdim, elementarni tushuntirib bera olmadim. Chunki baribir ustasi usta, o'zingiz juda ham yaxshi bilasizlar. Mana shaxs ekan bilan kollaboratsiya qilamiz mana shu videoni. Qo'llab-quvvatlab ko'rsanglar yaxshi bo'ladi. Bitta like va kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, bizga juda ham katta motivatsiya bergan bo'lasizlar va juda ham katta hissiylarni qo'shgan bo'lasizlar. Mana shunaqa videolar ko'proq chiqishi uchun. Aziz akamga avvalambor rahmat. Chunki bizlarni yosh texnoblogerlar podajga qilishyapti. Shunga, qarochi, давайте, noodatiy video juda qiziq bo'ladi menimcha. Обязательно like, подписку bosib qo'yamiz. Davu boshlaymiz. Aziz akamizni hozir hayron qoldiraman. 10 ming so'mlik klaviatura ko'rganmiz? Yo'q. Hozir ko'rsataman. Реально первый отзыв. Yo, bu klaviatura biz akamizdan qolib ketgan. Doshlik qilish kerak, bundoq qo'yish kerak. Va shundan to'g'ri qildim. Qanday klaviatura? Mana klaviatura realni sotilgan, biz sotganmiz. 10 ming so'm sotganmiz. Kimdir ishonmasa, Instagram orqali bir yil oldin ko'rib chiqinglar. Realni mana shuni sotadi, realni odamlar shu klaviatura deb kelishardi. Vospori qanaqa? Чувство, как. Ya'ni rezinkani nimadir bosgan, ya'ni nima desa bo'ladi. Ishlatarmidingiz uni? Bu o'zi bilan yurish uchun ideal ish variant. Ideal. Buni kaplok mana hammasi bor, realni ishlaydi bu klaviatura. Knopkalarga jon bor, ko'rasizlar. Qanaqa klaviaturaligini mana. Rezinkali. Shunday stolga qo'yib qo'yasiz. Cho'nchaga tiqib ketishingiz mumkin. Cho'nchaga ham tiqib ketasiz. Mana. Bundoq qilib, yig'ib. Tako bonga kirasiz. Notebook vaqtni ochasiz. Vaqtni ochasiz-da. Bo'ldi mana. Bitta qo'yib olib, shu ishlataverasiz. Bitta shu bespravondan bo'lgan dashingiz. Yumshoq iris bor, iris. Yizdigan narsa. Xuddi shunaqaga o'xshaydi. Shunaqaga o'xshaydi, bosilish. Ovozni bitta eshitib ko'rishimiz kerak. Agar juda kommentariy ko'p bo'lsa, realni shuni olib kelamiz-da, yana olib kelamiz. Biz bor edi, bir dona o'zi qoldi. No, biza o'sha Instagramda realni shularni 10 ming so'mdan sotganmiz. Odamlar mana hayron bo'lardim. Shu 10 ming so'mlik klaviatura deb kelishardi. No, zato komfort. Yoqqanimizda bitta like bosib qo'yinglar. Bu Defender brendidan ozgina ish ko'ramiz. Bu mobodagi siniy switch. Ovozi baland. Ovozi baland. Ovozi baland. Aha. Bosilishi yo'q, xotim yo'q. Bosilishi yaxshi. Switch yaxshi ekan. Mana shu imенно shu ovoz yomon deyiladi. Tez buziladi deyapsizmi? Yo'q, ovozi baland, ko'plar hozir uyga olyapti-yu. Siz даже keyin boshqa xonada o'tirsangiz ham mana shu ovoz eshitiladi. Boshqa xonaga eshitiladi. To'g'ri tushundim. Mo eshitiladi, shuni ko'plar yoqtirmaydi bu ovozni, lekin kompyuterxonalar обожать qilishadi. Kompyuterxonalar. Kompyuterxonada o'zi boshqa vibe-da. Boshqa vibe. Da, bu siniy switch deyiladi. Eng qizig'i mana shu tagida Artixdanmi nima? Artixdan. Artix brendidan qo'yilgan. Shuni. O'sha to'g'risi siz Instagramga reels qazgan edingiz. Instagramdan YouTube'ga ham video qo'ydim. YouTube'ingizni ko'rmadim, lekin Instagramingizda ko'rdim. O'zgartirib so'radimi svetlarni? Da, mana отдельный knopkasi bor. F'ni bosib o'tirishyapmiz. Shuni F'n bosmaysiz, no, bu yerda qanaqa har bitta bukvada yo'q-da. Просто backplate'ga ustiga просто lighting yozib borgan. Просто отдельно lampochka qo'ygan, то есть bosh ortib o'tirishmagan. Klaviatura 220 ming so'm. Nima deysiz o'zingiz? Fikringiz qanaqa? Imенно mana shu klaviatura tank o'ynashadi, ko'rgansiz tankni? 40 yoshli dedushkalar o'tirishadi. Takoy oldiga, ichishga choy poy qo'yib olib, nima deydi? O'sha tankka mana shunda o'ynashadi. Bilingmi nimaga? Mana shu. Mashq qiladi. Idajani o'zlari ham mana spesialniy buni bonus chiqadi mana. Krasaut deb, mana shunaqa krasaut yoki tanklarga qanaqadir bonus qilib berishadi. 220 mingga stoytmi yo'q? Stoyt. Dizayn bo'yicha. Ozgina lekin zerikali. Azirga hozir anaqa qildi. Nimaga? Qimmatlarni ko'rmadingiz-da, qimmatdan ko'ring o'shandan keyin voh deysiz, nima usiragan deydi. O'shandan ko'radi. RGB'sini yoqmasa, yozuvlar ko'rinmayapti. Shunaqa. Mana shu tomoni minusi bor ekan. Juda oson qilingan, juda prosto qilingan. No, narxiga yarasha. Mana pastapkasi ham bitta tomonda ekan. Bittalik, 8 gradus. Keyingisi
Aula brendi. To'xta, Auladan oldin bitta so'ra. Nima Logitech tanladingiz mana? Shuncha yaxshi variantlar bor. Imazga доказать qilib berdim, что Logitechdan yaxshiroq, arzonroq variant bor. To'g'ri. Nima Logitech? Uni oxirida aytaman video. Qarashi bo'ldi. Tashkilotni obzor qilib olaylik, keyin nimagaligini aytaman. Qarashi. Bu Aula brendi, narxingiz uqadasi ko'rasiz. Беспроводной, проводной rejimi, Bluetooth ham bor. Bluetooth ham. O'z xohlasangiz, Chuqur rejimda ishlaydi. Da, planshet ham qo'ysangiz bo'ladi. Mana dongle. FM orqali rangini o'zgaradi. Bitta bosib ko'ring, nima deysiz? Dizayni chiroyli. Dizayn chiroyli. И mana mana bu yerdan zaryadkasini ko'rsatib turamiz. Yo'q, u просто migat qiladi. Migat qiladi. Hop, USB yo'qda. Type-C orqali zaryadka olar ekan, adashmasam. Kapsulka alohida ham podsvetka qo'yishgan ekan. Yoni podsvetka ekan. Bokovoy, ikkita bokovoy. Ikkita bokovoy ham podsvetkasi bor. Yon bokovoy podsvetka. Buni soft orqali ham o'zgartirsa bo'ladi. Shu soft yaxshi ishlamaydi, harakat. Yaxshi ishlamaydi, lekin ikkita ekanlik. 10 talik, nechtalik? 6 talik. 6 talik. Dizayni chiroyli. Men o'zi birinchi klaviaturani bilasizmi, qaysi klaviatura bo'lgan? Aula bo'lgan. Endi Aula F75 bo'lgan. Bu F75 okasi просто. Okasi. U sal kattaroq. Yo'q, bu F75 o'zi ham menimcha. Aulani F87, просто knopkasi ko'proq, no bosilishlari juda приятныйroq. Chiroyli, eshitilishga ham quloqga bunaqa ja shovq emas, ani oldingi klaviaturaga. Defendermi? Shunaqa, уже anu sal boshqa sifat nimaligini sezasiz mana. Shunaqa. Aula zo'r brend ekan. Narxi necha pul edi? 500 ming so'm ekan. 500 ming so'm. Arziydi. Ha, Makka ham tushadi-da bu. Yo'q, Makka tushmaydi. Bunisi tushmaydi. Ha, bo'lsa. Tushadiganlar ko'p. Dastur magnitnik klaviatura tushadiganlarni ko'rsataman sizga. No, bular imенно tushmaydi. Boshlang'ich, qanaqadir mexanik o'yin uchun klaviatura. Endi shu dunyoga kirayotgan bo'lsangiz, Aula juda yaxshi. Qarayman, keykaplaridagi yozuvlar o'chib ketmaydimi? Yo'q, bularda o'chib ketmaydi. Ichidan emas deb ustiga yopishtirilgan ekan. Yo'q, o'chib ketmaydi. Kam o'chadi bular. Yaxshilik qilishgan, bunda problemasi yo'q. Bitta ruchkasi yaxshi ekan. 500 ming so'mga stoyitmi yo'qmi Aula? Obязательно yozib qoldiringlar. Kirlarni kommentda yozib qoldiringlar. Mana shu Aula. Lekin Aulani juda ham ko'pchilik sotyapti-da. Bilaman-da. Потому что такой narxi yaxshi, klaviaturasi stoyit. Narxiga yarasha. Sifatan beryapti. Sifatan beryapti. O'shaning uchun. Keyingisi bu nechi pul? Bu nima klaviatura? Mana bu Epoch Maker brendi. Bu magnitli klaviatura. Biz katta zavod bor. Buni zavodida Aula chiqadi. Bu основной brendi, o'zini shu zavodda, o'zini brendi. Magnitli klaviatura eng o'sha, menimcha shu eng zo'rlardan biri. Plus mana qilib spesial brelok qo'shib berishgan. Qarang. Bu brelok turnirga borsiz, o'zingizdan ko'tarib yursangiz bo'ladi. Juda oson и такой прикольный sifatli qilingan. Ovozni eshiting. Logitech'dan yaxshiroqmi so'ra? Ha, sezasiz? Bo'ldi-da. Ana. Kiberspasmeli 68 talik o'yinlar ko'p. 68 talik agar o'sha именно чисто o'yin uchun mana shu ideal variant. Kiberspasmeli mashina asosan. To'liq kichkina bo'lsa bu bir. Ikkinchidan faqat o'yinga olsangiz mana shunaqa qiladi. Yo'llar pastmas ekan, ham yengil ekan. Shunaqa. Necha mingga? 8 mingga. 8 mingga. Ha. Software orqali to'g'rilaverasiz uni. Har bitta knopka klavishani rangini o'zgartirsangiz bo'ladi. Rangini o'zgartirasiz. Hozir O'zbekiston bayrog'ini ham qo'yasiz. Серьезно, har bittasini serdechkalar, o'zini paternlari ham bor. Ham buni podsvetkasi ichidan yonar ekan. Hozir yoqib ko'rsating. Qani yoqib qo'ying. Kabellari ham materialli ekan. Yo'q, bu programma orqali. Programma orqali. Ha, bularni programmasi отдельный dunyolar ekan. Reально juda ko'p funksiya, klaviaturani girtovkasini, bosilishini, repeat triggerni, snap-tapani полный kontrol siz bo'ladi. Nastroyka qilsa bo'ladi. И o'sha bosilish, o'sha расстоянияsi 0.01 millimetrgacha o'zingiz nastroyka qilsangiz bo'ladi. Ishlatib ko'rdingizmi repeator? U realni, legalni cheat. Men o'zi birinchi bo'lib mexanik klaviatura ishlatganman. Aula F75. Ben keyin snaptap nimaligini, repeator nimaligini keyin o'rganib chiqdim men. YouTube'da cho'chimi, qanaqa keyin siz ko'rsatdingiz, siz videolaringizni ko'rdim, nima qilsa bo'ladi, qanaqa pik qilsa bo'ladi. Mexanikada shu narsani bildim. Mexanika yomon emas, yaxshi. Mexanikani ovozi zo'r, shumi zo'r. Lekin no tomoni bor. Mexanikani просто mana imенно Hypersport o'yinlarida keskidan, men bilmayman, bir xillik Valorant o'ynaydi, kimda shooterlar o'ynaydi, shooterlar. Chapga qarab yuradigan bo'lsa mexanikada o'sha klaviaturani qo'yib yuborishim bilan dashin yurib ketadi-da. Shunaqa. Dashin oyog'ini bosib yuboradi. Bitta ikkita qadam tashlab yuboradi. Shunaqa. A magnitnida o'sha qo'yib yuborsangmi joyi to'xtaydi. Уже to'xtaganingizdan keyin strep yaxshi bo'ladi. U tabiiy narsa, bilasiz. Bu narsani hozir ko'p video aytganman, bitta aytaman. Просто magnitli klaviaturani farqi bu klaviatura полностью tokda bo'ladi-da.
Har bir millisekundni klaviaturangiz kompyuterga turadi, qayerda uni knopkasi borligini. Da. То есть sal bossangiz, AD qilasiz, bu AD A bilan D ni o'rtasidagi tezlik 256 mingta signal bir-biriga 1 sekundda yuborishadi. Bunchalik tezda, o'z o'ynayotgan uchun ko'rdingizmi? Ana o'yladingiz, barmog'ingiz sal tushdi, уже движение bor. Mexanikada, например, chiqyapsiz, anaqada startda, longdan, dastda chiqdingiz. Siz shunda anaqani pikni chiqmoqchisiz, CT-ni, hali chiqmadingizdek, anaqani oyog'ini ko'rib qoldingiz, karra. Maytda oyog'ini ko'rib qoldingiz, qochishingiz kerak, потому что успеть qilmaysiz, qarashga. O'sha payt riskga aniq yana kirib ketasiz, u o'ldirishga uspet qiling. Mikromomentlarda KS baribir. O'sha mikromomentda sekundlar hal qilib qo'yadi-da. Mana shu narsa yordam beradi. Magnitli klaviatura yordam. И plus Apple Maker nima plusi bor? Sifat bo'yicha ancha yaxshi. Yo, dizayni ham chiroyli ekan. Dizayni ham zo'r qo'shadi. Da. Simpatik qanaqa bu. Qo'pol emas, gabaritlari. Narxi ham 670 ming. Tasavvur qilaylik, mana. Hozir 500 ming so'mga avlan etdingiz, mexaniskini, hozir bu 670 ming so'm. 670. Hamma точно qaraman, 1 ming. Men aytmoqchi bo'lganimki, agarda sizlar KS-ni endi boshlagan bo'lsangiz, o'ynayotgan bo'lsangiz, agarda sizlar проводной, ya'ni oddiyroq klaviaturada o'ynayotgan bo'lsangiz, ikkilanayotgan bo'lishingiz mumkin. Mexanik klaviatura olingki, magnitniymi? Hozir mexanikda ko'rdinglar, yaxshi tomonida besprovодный ulinadi, Bluetooth rejimi ham bor, и проводной 2.4 GHz ham ishlayveradi. Magnitini ko'rasizlar, faqatgina hozir mana Apple Makerdan ishlab chiqarilganligida проводной ishlaydi. Chunki bu 8000 GHz ball berishimiz kerak. Просто ball ber. Mana qarang. Dizayn va material sifati bo'yicha necha ball? 10 dan. Bungami 7 ball beraman. 7 ball. Хорошо. Men dizayn yoqadi, nima 6 beraman. Yozish hissiyoti va ovozi bo'yicha. Nima deysiz? Magnitning ichida 8. Men 5 beraman. Nimaga tushuntirib beraman? Repeaterga nastroyka qilib qo'yasiz yoki 001 qilib qo'yasiz. Typing qilish qiyin-da, buni просто knopkasi yo'q. Knopkasi bo'lganda oddiy rejimga o'tkazadigan, men bunga bemalol 8 berardim. Atak 6. Gaming uchun qanchalik to'g'ri keladi o'zingizga. Imni o'yin uchun olarmisiz? Olardimmi? 7 ball o'sha gaming bo'yicha. 128 ming kanalda bu. Repeater isneta hamma funksiyalari bor. 7. Хорошо. Men 9 beraman. Gaming uchun ideal variant. Ideal variant. Kichkina klaviatura turadi. Oppo stol, mishka bo'ldi. Vizualni shu yo'q-da, yoshi. Ortiqcha narsa yo'q. Shunaqa maza qilasiz. Narx isfat bo'yicha anaqa soatnashing necha ball? 10 dan 9 beraman. Bu degani stoydi. Men shu bilaman endi. Men sal kamroq berardim, lekin bir ikkita modellar bor. Undan arzonlari bor. Undan arzon gaming uchun, sifat uchun zo'r. Vahma qilay. Bor shunaqa. Ko'rsa. Hozircha dayt, men o'zim yomonlayapman. 6 ball. Mayli. Shu keyingi klaviaturamiz. Bu klaviaturami yo'q, kompyutermi bu? Yo'q, bu lekin bu ham klaviatura. Ko'rsating bitta kameraga. Obunachida qarang, mana shuni shaxsiy ham hozir klaviatura deyapti. Men ishonmayman klaviaturanigina. Bu kalkulyator deb aytsam, yo'q klaviatura deyapman. Bu numpad, чисто mana oldingiz. Mana oldingiz, lekin nol bor-da, mana. Men tadbirkorman yoki men buxgalterman, sonlama ishlayman. Bir hafta bir marta o'sha dam kuni ham ish berib qolishsa, menga bu narsa bu strashna ish qilish. Qiyinroq bo'ladi. 2 soat qanaqa qilaman. O'shanda mana shuni ulaymiz, MacBookga, Windowsga ham tushadi. Отдельный kalkulyator ham bo'ladi. То есть double ikkita funksiyasi bor. Bu yoqdan rejimni o'zgartirsa bo'lar ekan. Meni yozib qo'yibdi. Dizayn bo'yicha, MacBookchilarga qalay. 10 ball. Ustichi mana men yozuvlarni usti keyaplar anaqa ekan. Nima deydi? Matviy ekan. Bu qizlarga qilingan-da. Bizning Instagramga video qo'ydik. Ko'plar o'yladiki, bu pushmi deb juda ko'p qizlar подписаться qildi. Именно shu videodan keyin. Именно shuni. Lekin dizayni boshi yorib qo'yibdi lekin. RGB yoshini, svetlan yoshini. Qanaqa yoqsa bo'ladi RGB'si? Mana shu yonda-yu. Mana shu yongan. Mana. Yongani. Endi bu yoq yorug' bo'lib turganligi uchun o'zak ko'rinmayapti. Narxi strashniroq. Qimmatroq ekan. Endi sifat tomon bilan. 800 ming so'm turadi. To'g'ri, o'zi hayron bo'lib, videoni qo'ydim, direktga kirib ketdi. 200 mingta, 300 mingta, o'sha 400 mingta prosmotr bo'ldi. Ochilganini men arzonroq beraman-ku. Ochilganini olishmadi. Olishmadi? Yo'q, hammasi yengilsa. Sovg'a ham olishganda. Va pishib
buxgalterlarga aytib, buxgalterlar ochiq ko'paytirsa qiladi. Shunga qarab, так что bunaqa narsa o'zini bu faqat mashina o'zimi? yo'q, давайте ko'ring. Ko'ngilchasi bo'lish kerak. Type-C kabellari ham ajoyib bo'lgan. Bu Lofree brendi. Ama boshqa turasi ham bor Lofree'ni, o'shani ham ko'rsataman. O'sha chista MacBookchilarga. Bu device'lar ichida o'zini o'rni bor. Ha, o'rni bor. O'zi o'rni bor. Ishlatadigan odamlari ham bor-da. Imенно o'sha aytganim, tadbirkor bo'lsa yoki buxgalter shu sonlar bilan ishlasangiz, uyda faqat игровой kompyuter, просто bir ikkita ishlarni bitirib olish uchun mana shu narsa ideal. Ideal. Nega endi o'zingizga komfort talab qilasizda. 3000 dollarlik kompyuter bo'lgandan keyin endi bir oyda buni ish berib qolsa o'sha qilish uchun. Chunki mana buni noqulay bo'ladi magnitning. Ha, anna. O'zimdan kelib chiqib narsa zakaz qilaman har doim. Chiroyli ekan lekin bor-ku. Dizayn material sifati 100 10 10 ga 10. Da, men ham 10 beraman. Yozish hissiyoti va ovozi 10. Men ham 10 beraman. Realni o'zini anaqasiga. Yaxshi, yaxshi. Misol uchun raqobatdoshlari bordi, boshqa brendlar bordi. Balki men bilmayman, misol uchun. Balki siz bilarsiz. Men aytmoqchi bo'lganimki, mana shunaqa ham kalkulyator bo'lib ishlaydi, ham Namloq bo'lib ishlaydi, lekin bunaqa dizaynda bo'lmasligi mumkin. Yo'q, unaqa. Ko'pchilik buni dizayni To'ppa prям цель tashlayapsiz. To'ppa rejimda bu. Funksionallik bo'yicha kam. Yo'q, funksional tomondan emas. Endi chunki nimaligini bilib turibsiz-ku, bundan ko'p narsa kutishingiz kerak emas-da. Bu tomondan o'ylayapman. Mayli, to'ppa. Nice to meet you. Ya to'g'ri, men bundan o'ylayapman. Real o'zini ishini bitiryapti. O'zini ishini bajarib. Men kamroq bermoqchi edim, lekin siz meni переубедить qildingiz. Men ham o'zi bunday o'ylab qarasangiz, anaqaga o'xshaydi, kalkulyatorga o'xshaydi, lekin kalkulyator plus makam tushib ketyapti. Doполнительный bu ham Windows tushib. Yana nima kerak? No'da. Narx va sifat bo'yicha. Narx sifat bo'yicha, sifat ham zo'r. Qanchalik 800 mingga stoid olish nampatda. Bo'lishi mumkin. 800 ming so'mga kalkulyator ham nampat. Endi qarang-da. 100 ming so'm yoki 150 ming so'mga hozir bitta kalkulyator olasizda. Misol uchun 180 ming so'mga tushunmoqchi olasiz. Lekin bu boshqacha dizayn, boshqalardan ajralib turasiz. Bu bir. Ikkinchidan buni imminni har bitta keycaplar yonyapti. Bu ikkinchi plyus, ya'ni qorong'ida ham mana qilib o'tirmaysiz. 6 ga qo'shsa necha bo'ladi, noto'g'ri hisoblab oldim demaysiz. Keycaplar yonib turibdi. Monitor ko'rsatayotgan ekranchiklari bor-ku, podsvetkalik bo'lmasligi mumkin, rang-barangligi. Kunatli ham zaryadkaga qo'yasiz, xohlagan paytingiz ishlatib turasiz. Materiyaga sanashtirib yurmaysiz buni. Uchinchi plyusi kompyuterga ham tushib ketyapti. Plyus kalkulyator bo'lib ketyapti. Nampad bo'lib ketyapti, ham makam tushib ketyapti. Misol uchun 8 ming so'm sotib olasiz, lekin siz bu mashina 5 yil 6 yil bemalol ishlatasizda. Qadr kalkulyator ishlatib yurmaysizda. Ani olib, ani bitta ursa sinib ketib qolgan. Chunki o'sha buni 8 ming olgandan keyin uni kalkulyator otmaysiz, ustiga urmaysiz, sindirmaysiz. Chunki bilasiz 8 ming so'm pul atab qo'ygansiz bunga, qimmatbaho summa. Asraysiz ozgina bo'lsa ham. Game auditoriya bilan uchrashmagansiz hali. Bizning auditoriyamiz har doim arzon bo'lsin. Nima o'ylaymanki, bu professional instrument. Professional instrumentdagi bu ideal. Ideal, narx ideal. Next, klaviaturamiz родноyimiz. Brat. Yaxshi ko'rgan. Gravastar. Shunaqa. 810 ming so'm. K1Lite. Yo'q, klaviatura emas, brend yoqtirgan. Bu brend nasha bozor aylantiradi O'zbekistonda ham. Gravastar, ha? Provodnoy, беспроводной, Bluetooth, MacBook, Windows rejimlari bor. Plus noodatiy dizayn. Полностью shaffof klaviatura, shaffof keycaplar bilan. Yo'llari bor-ku, bufferlar. Ham shaffof bo'lganda. Ichlari ham ko'rinib turibdi. Dash orqalari ham yengil, unaqa og'ir emas. Gravastarni dizayniga gap bo'lishi mumkin emas. 10 dan 10 ball beraman Gravastarga. Lekin men sotib olgan paytimda mana shu shaxsdagi ham rosa maqtadingiz. Logitech olmen deb. Men Gravastarni rosa maqtaganinglar, lekin dizayn tomonlama zo'r. Lekin men shaxsan ishlatib ko'rmaganman. Men chestni o'zim men ishlatib ko'rmaganman qanaqaligini. Lekin dizayn tomonlama zo'r. Men 10 dan 10 ball beraman. Bu ham bu mexanika shaxsiga masalan. Shunaqa, polniy mexanika. Tak, dizayn va material bo'yicha. Dizayn bo'yicha detskiy emasmi, yo'qmi? Ko'plar aytadi dizayn detskiy deb. Yo'q, detskiy emas. Salonaqalar, yozuvlar. Necha ball deysan ham aytib ko'rdingiz? 10 so'm ne? Yo'q, kirib o'tirmaydi. Ranglarni o'zgartirsa bo'ladi so'z. Mashtozda. My friend. No need like this.
FN tab bossangiz rangi o'zgaradi. Juda oson. FN tepani bossangiz yarqi, то есть yorug'lik pasayadi yoki past bossangiz pasayadi. Slash 10 chap bor, u tezlik, RGB o'zgarish tezligi. Cho'tki ekan, zo'r ekan. Ichi ham yozuvlarni ham, keycapga yozilgan yozuvlar ham ko'rinib turibdi-da. Bekor mana shunaqa shriftda yozmagan-da bu stilda. Stil, да, такой геймерский, молодежный qilibdi. Shuni. Necha pul bunlar? 810 ming. Ideya. Nazom bor edi bir paytlar, no sal anaqa qilishdi. Zo'r ekan. Mana buni qarang, peylar tursin. Именно mana shuchi nodatiylik, yo'q qanaqadir детский stil bari ko'pga yoqadi. Hammasi серьезно o'qityapti-da. Klaviatura интересный bo'lishi kerak. Zo'r. Eng zo'ri mana рабочий stol, рабочий пространство bo'ladi-yu. Mishkangiz bor, kovrikingiz bor, monitor bor. Klaviatura emas, gravastar turadi. Butun рабочее место и отдельно klaviatura выделяться qiladi har doim. Mana shunisi zo'r bu klaviaturada. Yaxshi gravastar klaviaturalarda yozish hissiyotini bosib yotibsiz. Yo ovozi nima deysiz? 10 dan 9 bor. Funksionallik nima deysiz? Ulanish bo'yicha, funksionallik bo'yicha. Buni ham 10. Sразу. Menda ham uni по-любому. Mana shu joyi qulay ekan, orqa tomondan, yon tomondan. Shunda provodni ulab qo'ysiz ham, xohlasangiz Windowsga, xohlasangiz Macga sразу o'tkazib, переключение qilib yuborsangiz bo'ladi. Juda oson. Hozirgi kunda oson bo'lishi kerak bu. Ichi ham yengil, uni qo'ramasda. Ichi qo'lgacha yoqadigan materialda. Yo'q. Yo'lga Tashlayotganda kayf beradi. To'ppa to'g'ri. Gaming uchun nima deysiz? Magnit klaviatura 10 balldagi olsa, baribir. Buni zadeshkasi mexanika klaviaturalardan men 10 dan 9 beraman, okey? Yo'q, bu yerda 8000 emas, bu zadeshkasi 08. Yo'q, men mexanika klaviatura ichida deyapman. O'shalarning ichida 10 dan 9 beraman. Bo'l. Yo'q, magnitni ham turganda-chi mana magnitni ham ko'ramiz. Yo'q, magnitni bilan solishtirish xatoda. Nimaga baribir gaming? Yo'q, biz gaming uchun qanchalik to'g'ri keladi, menga shu qiziq. 10 dan 7 beraman. Потому что bari 8 minut sekundasi zadeshkasi katta. Drapo brendi shunaqa klaviatura borki, o'sha spravnoyda, lekin zadeshkasi kam. Kam. Lekin zaryadka qirz yeb tashlaydi-yu, shunisi bor. Narx va sifat соотношенияsi. Narxiga ham, sifatiga ham zo'r. Sifat вообще cho'tki zo'r. Shu именно munosabatga оценка berishimiz kerak, соотношениyaga. 8 da. Bo'ldi. Ну, lekin narxi lekin yaxshi. Ketdi, keyingisi nima? Mana. Bu nima brendi? Uy. Hozircha tasavvurdan narsa kelyapti-da. Mana uni kuchliga. Bitta narsa kelyapti-da. Boyga 10 ming so'mlik klaviaturadan hozir necha pullik klaviaturaga keldi? 960 ming. Juda qiziq klaviatura, korobkasi. Bu yangi brend, o'zimiz uchun yangi. Bu полностью железный qo'rdi. Hamma yoq alyumin-ku, hamma joyi. Mana buni hisoblagan og'ir bo'lib ketibdi klaviatura. Aha. Yo'llari ham alyumin. Shunaqa. Yo'llari qirrali ekan, keycaplari ham shaffof. Shaffof, qop-qora ekan, и matvi ekan. Mana shu pasdan turish kerak, buni ko'tarib tushirsak bo'ladimi, shahsiki? Yo'q, buni shu ekan, shu yomon ekan, no STS bo'lsin. Qarang, men joyidan inobat yo'q. Ko'p klaviaturalarda hozir Type-C orqali ulanadi-ku, bilgan bo'lsangiz. Yon tomoni yo alyumin yoki plastmassa deydi-ku. Stolingizni artasiz, topmayman, stolingizni artasiz. Tozalaysiz, bak klaviaturani yechib turishingizga to'g'ri keladi. Bak magnitli klaviatura bo'lgandan keyin, provodnoy bo'lgandan keyin olib turasiz, boshqa joyga olib ketasiz, misol uchun. Olib yurganingizda qayerdir Type-C portda kirib chiqurgandan keyin yon tomonlar qirilib ketadi. Shuni. Bu qirilmasligi uchun shu men bu narsani o'ylaymanman. Shu narsani o'ylabdiki bular. Qaysi odam ishlab chiqasiga, ayting. Rezinka qilib qo'yishdi, ya'ni bu qirilib ketmaydi yonlari. Mana. Men o'ylaymanman. Hozir shu narsasiga ahamiyat berdim men. Shunga MacBookchilar 100% dizaynga ana shunaqa e'tibor berishadi. Voy. Men mana o'zi birinchi marta buni ko'ryapman, to'g'risi. Nimani ko'rsatadi? Bu zaryaddan ko'rsatadi, скорее всего. Qanaqasi zaryadki? Bu provodnoy ishlaydi-yu. Тогда xudo bilan. O'zim hal ko'rmadim. Короче, soft orqali do'konimizda shunaqa ko'payib ketyapti brendlar, o'zim ustiga qilaman. Soft orqali o'zgartirsa bo'ladi. Magnitni xullas. Bu menimcha bu yechilardi. Именно bu modelni ko'rmadim men. No, boshqa modeli bor edi. Yo'q, bunda bu narsa yechilmaydi, shaxsiga yechilmaydi. Men qiziqib qoldim, to'xtang. Buni sindirib qo'ymaylik, qimmatbaho narsa. Maniki-yu, barxanimi?
Qo'ying, sindirib qo'ying. Bizda juma narxda 8000 ga WebDriver bor ekan. Ha, softveri bor. Shunaqa полностью alyumin detallar bilan mustahkamlangan sifatli dizayn va material sifati bu 10. u bittasi yomonlikku. Yo'q, men yomonlayman. Yo'q, men buni yomonlayman. Chunki qarang, yon tomonlari misol uchun alyumin bo'lardi, orqasini plastmassa qilib qo'yadi. Xitrlik ekonom qilmagan. Yonida pulni ham tikib yuborgan bular. Shunaqa darajada. Orqasi ham alyumin. Temiri qimmatroq. Mana bu neolari ham bor-ku. Ahamiyat beraman. Mana bu joyga tushyapti shaxsiga. Yurib. Type-C portni ham hadeb olib ko'rganingizda shu narsa yo'qda sizga. Kirib bormaydi mana shu joy. Telefonlarga ham shunaqa. Keykaplari ham chiroyli, primoy qanaqadir boshqacha dizaynni qilingan, ko'zga shunaqa yoqadi. Bitta qarashda sirasi yoqadi. Shunaqa. O'shaning uchun men dizayn tomonlama ham 10 ball beraman. Menga кажется, скучноватый dizayn qilgan, da железный. Menimcha og'ir, bu ovoz yaxshiroq bo'lishi uchun shunga men 7 beraman. Xarakteristika bo'yicha super xarakteristikasi yo'q. Где-то 6 ball normalniy и yozish hissiyoti bo'yicha, lekin men o'sha normalniy 8 ball bersam bo'ladi. 8-7 ball bersa bo'ladi. Shunaqa, ovozi приятный. Ichida anaqa qo'ygan, ko'p shunga qo'ygan. Bu to'laqonli shaffof emas, chunki usti matli bo'lganligi uchun. Zo'r, lekin 960 mingga narx sifat bo'yicha menimcha 10 desa bo'ladi. 10 desa bo'ladi. 960 mingga klaviaturani ko'rdik, nima deb o'ylaysizlar? Stoyitmi, yo'qmi? 1 million 240 minglik klaviatura, yangi model, oppoq qilingan, просто отдельный e'tibor, tushundingiz. Уже tushundingiz. Nima deysiz? Anaqa o'xshaydi, keykaplar. Quymaga o'xshaydi. Quyma. Men qizlar markaga o'xshayman. Ichi mana ko'rsangiz ham keykaplarni ham plastmassasichi bundoq yondan qaraysiz ham, bitta to'ys plastomni qaraysiz ham, sal bo'rtibroq chiqqan. Ustiga lak qilganda и polga yoqimli. Bu qarab ketmaydi. Yo'q. Boy 700 qancha edi u? 710 millimi? 810 ming. 810 ming. 810. Bu buni opashkasi. MacBook Windows, keyboard Gears, Bluetooth. Yo'llari yonar ekan. Chekkalari, то есть bu отдельный ilova orqali nasr qilsa bo'ladi. Bu neonkasi отдельный, neoni ham bor. Ovozni baland past qilish uchun spesialniy knopka qo'yilgan. Ovoz baland past qilish uchun. Bu boshqa bu muti qilishda mutam bor, ha. Mutam bor ekan. Mana shu narsa lekin juda to'g'ri. Mana mashq o'zimiz ham logotip qo'ysak bo'ladi. Ko'p so'radi, yo'q deydi. Zo'r ekan shaxsda. FN tab bosing, rangni o'zgarasiz. Ha, bu o'zi anaqa mod, RGB mod qo'yibsiz. Xalaqit qilmasligi uchun siz ko'rsiz uchun mana past tomonga qo'yib qo'yibdi. Yozuvlarni qarang. Ko'rinish uchun o'zingizga demoqchiman. Repertoriyaga strashno qo'yadi. Nima zashitkasi shunaqa zo'r, bilmayman. 3D effektdan berib yuborgan. Yo'llari alyumin. Dizayn bo'yicha Apple uchun qalin. Mana yerda turbalanchi suv qilgan. Mana yerda sayt gravastar.com. Design by Gravastar. Be cool. Play deb sitatalar qo'shib tashlagan. Boshqacha? Xo'p. Dizayn va material sifati bo'yicha nechi ball? 10. 10 ga 10. 10 ga 10. Okey, men keykaplar menga yoqdi. Men ham 9 beraman. Undan zo'r klaviaturalar bor, lekin yozish hissiyoti va ovozi. Men где-то 7 beraman, numpad bo'lmagani uchun. Numpad bo'lganda Naqas bunga numpad. Yozish hissiyoti, yozishni aytamiz. Numpad zachi? Mana olinadi 8000 ga. Men tadbirkormen, menga sifralar kerak, постоянный ishim obrazim. Bu klaviaturani olgandan keyin ish o'yladingiz-ku. Voy, ular chiqardi deyman, bilaman, lekin nima chiqargandi? Shunga aytaman. O'shanga beraman men. Просто numpadi yo'q. Numpad bo'lmagan yomon. Игровой daka da zo'r, но baribir o'sha numpad bo'lmagan uchun yozish komfortiga baribir olib tashlaymiz. 7 beraman. Gaming va dasturiy ta'minot. Ilovasi zo'r. Mexanikasi nimagadir, u ilovada o'sha kompyuterga ulash kerak, Macga tushmaydi. Это уже плохо. Так что 5 beramiz. Gravastarga o'zim ham nechma aytdim, mana qilib qo'yishar, xudo xolisa. Gaming bo'yicha. Gaming bo'yicha 7 ball beraman. O'yin uchun zo'r. Ha, o'yin uchun yaxshi. Mexanika klaviatura ichida zo'r. Narx va sifat anaqa соотношениesi. 1 million qancha? 1 million 240 ming emas, 1 million 200 ming berasiz. Okey, $100 deylik. Okey, $100. Arziydi. Narx sifati bo'yicha nima gapirmayman. Men faqat yomonlayman, nimaga? Negativ bo'lmaydi. Endi tomoni biz Windowschilar, biz shunaqa yomon odammiz, faqat yomonlaymiz.
Yo, men yomon degan yomon deyapman-da. Mana hozir Mac kullanish kerak bo'lgan joyga bitta joyga ahamiyat berib qoldim-da. Mana hozir Alt knopkasida mana joylashtirgandan keyin Macda Common joylashganda. Shunaqa. Yozilgan? Bu yerda Commentni ikonkasini ham qo'yib ketishgan. FN ni ham mana ikonkasini qo'yib ketishgan. Bitta Mac bilan bo'ldi. Boshqa hech narsa, faqatgina Windows uchun agar keyboardda bo'lganda, demoqchiman. Unda boshqa narsa edi. Ham Mac qo'shgan knopkasini, hop, Mac kulanadi. Lekin uni knopkalari sal boshqacharoq bo'ladi, bilasizku, command bo'ladi unda. Pusk bo'lmaydi unda Macda. Ikonkalarni qo'yib ketdi. To есть nima vazifani bajarish kerakligini mana shundan bilasiz. Men e'tibor beraman malaka. Bitta plus qo'shamiz. 7 ballni o'sha plus ball qo'yinglar anaqasiga, funksionalligiga manda. Keyingisi. Ya'ni og'ir. Necha kilo bu? 2 kilo. 2 kilodan og'ir bu. Ya 2 talik kaloriya tushgan. Bu bratimiz Apple Maker. Retro stilda ishlashgan ekanda. Shunaqa. Yo'q nima ekan? Har doim shunday noodatiy joylarda qishga harakat qilishyapti keyboardga. Hamma har xil. Lekin qayerdir hammasi qoldi. Bu faqatgina Mac ulanmas ekan, faqatgina kompyuterga ekan faqat. Tak, nima bo'ldi? Premium durable alumin case, gasket mount, dynamic RGB, hot swap ham bor deyapti. Aslida ko'p narsam yo'q. Dizayn bo'yicha material sifati retro oldingi xotirani eslash uchun anaqasini berib turibdi. Hissini berib turibdi. Nimani hissini beradi? Bu yerda keycaplar emas, o'zi rangi. Chunki oldingi klaviaturani bilsangiz, mana bular yiri. Hozir klaviaturani mashinaga jo'natasiz, ham og'ir bo'lardi, ham mana bokovoy tomonlari ham, eni ham qalin bo'lardi. Eski klaviatura demoqchiman. O'shan dizayn berib turibdi bu. Yo'llari ham bo'lmaydi, alyuminiymi? Полностью. Baland past ovozini baland past qilgan bo'lsang, o'shni alyuminiy qo'ring. Og'ir. Shuni alyuminiy qilishganmi? Ko'pchiliklarga plastmassa qiladi bu joyga. Ichiga mexanizmni qo'ygandan teni chiqargan. Temir chiqarganda. Gaming uchun bir nima deyolmayman bu klaviatura. Dizayn. 6 ball beraman. Mana shu klaviaturalar, hozirgi ko'rgan klaviaturalarning ichida 6 ball beraman dedim. Noodatiy bo'lgani uchun noodatiy bo'yicha, retro bo'yicha men 9 ball beraman. Eski xotirlarni eslash uchun. Siz tushundingizmi menimcha? Yo, sifati bo'yicha bu 100% 10 ga 10. Sifati bo'yicha 10 ga 10, chunki hamma yoq alyumin. Alyumin, qimmatbaho materiallardan ishlatilgan. Juda. Yozish hissiyot bo'yicha, ovoz bo'yicha mana typingga jami zo'r. 10. Bilmayman nimaga Apple Maker typingni zo'r qiladi. Vizualizatsiya yaxshi. Mana boshim mazza qo'ryapti. Zuko massaj bo'lyapti. Ya'ni odamlar mazza qiladi, o'sha ovozdan mazza qilyapti, mazgilan. Sana ulanish bo'yicha 3 ball. Chista display uchun yorulmasa kerak. Yo'q. Gaming uchun ham 3 ball men beraman. Biladimi? Narx sifat bo'yicha qimmat, no brend o'zi qimmat-da. Qimmatroq lekin. Qimmatroq, no o'sha og'irlik bo'lgani uchun, ovoz 5 yillik bo'lgani uchun, plus bunaqa klaviatur boshqa yo'q. Yo'q, bunaqa klaviatura. O'sha retro stilda bunaqa klaviatura boshqa yo'q. O'shaning uchun birga bir. O'shaning uchun qimmat-da. Atak o'yin uchun deb aytolmayman bu klaviatura. Olarmidingiz? 1.270 ming yo'qmi? Yo'q. Yo'q-a? Olmasdim. Birinchi уже yiqilganlar ketyapti o'zi. Bilasizmi nima qilardim? Hechga risk ko'p bo'lib qolardim. Eski kompyuterlarga ham risk ko'p bo'lib qolardim. To'g'risi. Chunki men bu narsani olganimdan keyin foydalanmaganimga nima keragi bor? Naryad chang bosib yotadi. Undan ko'ra Yangibod bozorga tusha qoling. Eski klaviaturlarni 50 ming so'mga olaman-da. Yer bor. Okey, ладно. To'g'ri. Da, imенно kimga tushunadi? Yo'q, agarda retro xotirlarni eslamoqchi bo'lib turib, mana shu narsadan foydalanmoqchi bo'lsangiz, oling. Arziydi. Bitta ovozi bo'lishi kerak bo'ldi. Ovoz yo'qsa o'shani. Bo'l. Boshqa plyus yo'q. Boshqa narsa uchun emas. Dizayn zerkalligi, funksional kam, ovozi qiziq bo'lsa, bosib olsanglar bo'ladi, qolgan plyuslari yo'q. To'g'risini aytdik. Keyingi klaviaturamiz 100% ko'ryapsiz. TikTok, Instagramning eng virusnoy klaviatura. Hamma o'zini TikTokida yoki Instagram klaviaturani ko'rgan, millionlab odam mana shu tashirdi, mana shundan kerak deyaptilar. Zo'rg'inir. Ovozi qarang, yo'qotdi mana shu ovoz sizga. Okey, tarasha.
Bu RGB bo'yicha deb qarang, yoshini. Har bitta keycaplarni chizgan keycap. Spiderman Pau. Razlashni ekan. Korpusi mana yo'qlar. Rejimga qarab qol. Переключателgan? Ha. Mouse. Davomli. Aha. Isparat. Endi bu janrda urovingda hammasi bu funksiya bo'lishi shart. Hammasi tushiradi. Xohlasangiz zaryadga oling, xohlasangiz provoz qiling. Nima deysiz? Bo'pti, davay, atsekda qilaylik. Dizayn va material sifati. Undan 8 beraman. Lekin ishlatilgan materiallarga emas. Materiallarga to есть 6 ball beraman. Ayo, dizayn bo'yicha 9 ball. Men anaqa bermoqchi edim. Yozish hissiyoti yo'qmadi menga. Sizga yoqdi lekin. Yo'q. Men 5 beraman. Sal baland. Rost. Bu men ozchi, men asarim satishim. Funksionallik va ulanish bo'yicha. Ya men bilmayman, lekin ulanish bo'yicha men joyini noodatiy qilishibdi. Men undan 8 ball beraman. Funksional degani oson ishlatish. RGB bilan kontrol qilsangiz bo'ladi. Xuddi ana bir ikkita ko'rdingiz-ku, bossangiz ishlamaydi. Xuddi o'sha alt tab bosasiz, qolgancha o'zgartirasiz, alt mana bosasiz, o'zgartirasiz. Funksional bo'yicha zo'r. Yaxshi. Shunaqa. Undan 8 beraman. Mana именно переключение qilisham, Bluetoothdan 2 to'rga, 2 to'rdan проводныйga o'tisham, noodatiy qilishibdi. Shu yerda turgani yoqmadi, shunga 6 ball beraman. Постоянно qo'lish tegib ketadi. Nega xalaq qaradim? Xalaq. Bitta barmog'ingiz bilan qilib ko'ring-chi. Bu kuchli yot kerak bo'lyapti. Ikkita barmoq ishlatdingiz-da, u oson qolyapman-da. Gaming va dasturiy ta'minot. Soft aytaman, говно soft. Sразу 2 ball. Gaming uchun qancha to'g'ri keladi? Где-то 6 ball o'sha. 5 ball. 5 ballmi? Всё, good. Men 6 ball beraman. Прикольно, чисто геймерский, kompyuterxonaga qo'yishingiz, reально boshni buzib yuboradi, tipo klient o'tirib, "Wow" deydigan joyi shu. Kompyuterxonaga ideal mana, o'sha pad dizayn zo'r tushadi. Игровой stilda. Narx isfat. Narxi 1,5 million. 1 million 490. Qimmat. Narxini o'zgartirib qo'yaman, especially for you. 1 million. Astagfirullah, topmaymiz-a. Ровно 1 million qilib qo'ying, chasta shu. Bu siz uchun mana shu video chiqqandan keyin 100 qiringlar. Ozgina ana 1 million 50 100 ming so'm minusga 1 kiring. million 50 ming qani. Emas, 1 million 75 ming qani. 1 million 100 qiring. Yo'q, o'zi video sotaman. 1 million 70 ming so'm. Mana tushirib berdim. Bu degani hozir sizlarga 420 ming tushirib berdim hozir. Bir hafta ichida faqat. Yana qaysi kreatorlar tushirib beringlar. Yo'q, aytayman, reально o'sha shaffof, bu narsa gaplashilmagan shaffof ketyapti. Yo'q. Anaqa qimmat narxiga hozir qimmat 1 million 490 ming so'm. Bu degani salkam 1,5 million so'm bo'lyapti. Shu. Men bu pulga undan ko'ra narigi gravaslar olganim yaxshi. Ochig'ini aytaman, boyagi gravaslar necha pul dedingiz? 1 million qancha dedingiz? O'shani olganim yaxshi. Yo'q. Chunki bu ham mexanika, u ham mexanika, lekin ana uni dizayni menga ko'proq yoqdi. Qanaqa usta lakirovniy bo'lganligi ham bilmayman, yoqdi. RGB'lari и makka ham ulanib ketadi, kampir ham ketadi. Bu faqatgina kampir o'ynagan-ku. Yo'q ekan. Yo'q. Yana tushiramiz ham narxini. 1 million. 1 million yana ketdi 1 million. 16000 Hz klaviatura. Dunyodagi eng tez klaviaturadan biri. Emasga aytdim, men unda typingga bermayman, yaxshi emas dedim. Knopkasi yo'q ekan. Mana bu knopka bu unda bor. Mana bu knopka har xil profilga so'zlab qilasiz. Tez klaviatura kerak. 3 ta profil bor ekan. 3 ta profil. Juda og'ir ekan klaviatura. Ha, shunaqa. Juda og'ir. Chunki hamma yog'i alyuminiy bo'lganligi uchun MCOSdan eksklyuziv klaviatura. 16000 Hz. 16000 Hz. Hamma kompyuter 3000. Agar masalan o'zida 12400 bilan 3060 bo'lsa agar, eski materialskiy pati yoqilmaydi 16000 Hz. Chunki USB bo'lsangiz agar uni driverni ulaysiz, отдельно uchun o'sha именно o'sha portingizga driver bo'ladi. Ya'ni klaviatura kompyuterlar ortda, kompyuter klaviaturani emas. Boltlar ham bor ekanmi? Evet, birinchi dizayn bo'yicha 10 beraman. Ikki kaplari shaffof и matviy. O'zini soft orqali 3 ta propka sazab qo'yib, bittasi typing uchun, bittasi case uchun, yana qaysi bittasi nimadir uchun qo'ysangiz bo'ladi, o'zi uchun. O'zi bilar ekansiz, podsvetkasi yonar. Topdingmi? Orqasi karbon emasmi buni? Orqasi karbon. Karbon ekan-a, orqasi. Shunaqa. Zo'ri. Logitechdan arzonroq. Hamma anaqa ham tushib ketgan. Kompyuter ham tushib ketmas ekan, siz aytishingiz. Именно 16000 qolayotgan bo'lsa, qarang. Dizayn bo'yicha 10 ball beraman.
Typing bo'yicha ham 9 ball beraman. Magnetni qilganchi. Men imtiyozguncha ko'p ball bermayman, ta'sir ketishadi. Zo'r bo'ldi. Undan yaxshiroq variantlar bor baribir. Klaviatura. Особо anaqasi yo'q. Xarakteristika bo'yicha men bir ball beraman. Okey, ilovasi xonim ichida obzor qilgunimcha. Bo'pti, siz aytishingiz bo'yicha shunaqa. 9 ball. Men o'zi faqat metr yomonroq. 9 ball. Hop, 8 ball dizayn beramiz. Yozish hissiyoti, nampadi yo'q, F1'lar bo'lmagani uchun men unga 6 ball beraman. F1 yo'q-da. My friend. Masalan, mana 8 bu. 8 nuqtasi. Ama o общем же ball beraman. Вот если Boshqa segment klub 68 talik kibersportlarniki bu. gaming bo'yicha ko'proq beraman, no typing bo'yicha bu yozish qiyin. Typing uchun bunaqa klaviatura olmaydi-yu, olmoqchi bo'lgan. Shunga dizayn bo'yicha okey 8 ball, yozish hissiyoti 6 ball, okey funksiyasi 9 ball. 16000 Hz unaqa turi yo'q. Yo'q, hozircha. Lekin 512 skanlet qilganda o'shani zo'r bo'ladi. Gaming bo'yicha dasturlash bo'yicha o'sha 3 ball, 3 ball. narx sifat bo'yicha o'zingiz ayting. Mani prezidentda мнение to'g'risini aytaman. 1,5 million. 1 million 400 ming arz. 1,5 million yozilgan ekan. Ya, 1,5 istaydi. Yo'q, sarflayman. Konkurenti yo'q buni. Shunda problema. Bo'lmasa narsa. Konkurenti yo'q. Men bilmayman lekin. Turi yo'q. Men Gravastar ham kerak. Yo, nimaga siz buni olmadingiz? Logitech oldingiz. Shu savolga keldik наконец-то. Qarang, men o'zi avval ishlatdim. O'shanda aytdim Ha, sizga. mana avval ishlatdim o'zi. Mexanika. Endi Bu eski narsada. Spark Spark. yopdi. Normalniy mashina tanlab olmaymiz. Mana 30 ming dollar atrofida. Gravastar o'zi taklif qildingiz. Gravastar buni ham aytdim. Keykaplari ham yaxshi, ovozlari ham yaxshi, baland emas. Logitechga qaraganda aytdingiz, lekin men siz o'zingiz Logitechni obzor qilganingizda siz bu tomonni yomonlamagandingiz. Siz softini yaxshiladingiz. Gravastarda juda ham ko'p stranitsalar bor. Logitechda 4 ta dona stranitsa bor. Hammasi tushunarli, sodda qilib ishlangan. Endi Mac'chilar, Apple'chilar bilasizku, biz shunaqa qilamiz. Soddalik, qulaylikni yaxshi ko'radigan odammiz. Menga shu narsa ko'p narsa muhim emas. Ko'rdinglarmi, imchoz ko'rgan bo'lsanglar, to'g'rilaylar programmani. Qanchalik mana arzonroq narsa beryapmiz klientga, yaxshiroq narsa beryapmiz. No, именно Software yaxshi bo'lmasa, komfort. qiyin. Komfort yaxshi bo'lmasa, Logitechda menga yoqgan tomoni o'sha software juda yoqimli. Понимаете? Ichi hamma klaviaturalarda ham softwareda tili rus tilida emas, ingliz tilida. Shuni inobatga olish kerak. Logitechda rus tili bor. Ko'p bo'ladi. Ya endi bunda bor-ku, lekin hammasida ham emas. Shunaqa, endi harakat qilamiz. Kimdir endi misol uchun ingliz tilida qilaydir, kimdir rus tilida qilaydir. O'zbekcha qilish kerak bo'ldi. Shunchadan solishyapti. Mana bu ATK aytaman, to'g'risini aytaman. Bu ifodani qisqat aytmayman. ATK mahsulotini biz o'sha 1-yanvarda hozirgi kunda 500 ming dollarga sotdik. Nimaga o'zbeklarga qilib bermaydi? Bitta biz mana shu bo'ldi. Mana shu joy faqat 500 ming dollarga sotib, katta summa. Logitech ham qancha sotiladi o'zbekcha qilib qo'ymay. Qilish kerak. Double yozib qo'yamiz o'zbekcha qilishdan. Gravastar magnetik klaviaturani ko'rmadik, eng zo'rini ko'ramiz. Чистый игровой. Ha, Gravastarni Просто model magnetik klaviaturasi. Da. Bu ham alyumin. Полностью qarang. И dizayn sizga mana yoqadi. 60 Pro. Ha. Juda aniq qilgan. Simpatichniy qilgan. Birinchi modellarda pikap qo'shib berotuvdi. Endi qo'shib berishmayapti. Hurmatli bizani Gravastar brendi. Mana bunisi nima? Sizlar rejimmi? Rejim. Bunda ham 3 ta rejim. Bunda ham Type C. Bu ovozini eshitsangiz bo'ladi. Bunda уже o'sha 30 dollar отдельно sizga berdim-ku. O'sha switchlar qo'yilgan o'sha. Bilinib turibdi, to'q switch. Уже ovozi ham приятныйroq. 26000 scan rate, topovoy решение, 8000 Hz. Hamma funksionalga bor. Repeat registrator. Ilova idealnishi. 60 talik ekan bu. 60 ta. Ideal. Dizayn material bo'yicha nima deysiz? 10 ball beraman. Bilasizmi? Mana Yoni silver o'tiribdi, keykaplari qora bo'lganligi uchun. Çok Didi bor. Просто did bilan qilingan. Qop-qora meks haydab yurgan odam bo'ladi. Okey. Mana 10 ball beraman. Mani eng yoqtirgan klaviatura. Mana kommentda ham qo'shibdi mana. Yozib ham qo'yishibdi, ortqachqasi. Bu ham tushadi. Figurda, magnetik klaviaturasi ham magnetik tushadi. Mabodo
hamma klaviaturasi uydek ishlamay qolsa, ispravada klaviaturasi falan chiqib bemalol ishlasangiz bo'ladi. Tak shu zo'r. Yozish hissiyoti va ovozi bo'yicha. Yozish hissiyoti 8 ball. Men 10 beraman, lekin bu real o'sha bular qilgan ishi hamma qilmanda. Mexanikani hissiyotini, ovozini, taktil ощущениясini siz sezishingiz uchun отдельно bular switch chiqardi. Qanchalik zamorочиться qilyapti, mijozlarni o'ylayapti. Magnetik klaviatura hamma tezligini xohlaydi, mexanikani ovozini xohlashyapti. Qanaqa bu narsani qilsa bo'ladi? Mana qilishdi. Funksional va ulanish. Ispravno bo'lmagani uchun bir ball olib tashlaydi. Men 9 qo'yaman, siz nima deysiz? Dasturiy bo'yicha men aytishim mumkin, real zo'r dastur. Magnitnikda yaxshi. Mexanikada aytmadingiz. Ha, mexanika yomondir. Magnitnikda yaxshi. Narx sifat 1 million 900. Men olib kelishimdan 2900 tushdi. 2900. 2900 uzunda bu ko'zim ko'rdim. Ha, Instagramda video bor ko'rsatadi. Realmente. Mana shu narsani 2900 sotishyapti, biza olib kelmagunimizcha. Biza уже olib keldik. 8000 deyapti. Hamma 100 ming tashakkur doktor borim. Qarasha. Bir hafta video chiqqandan keyin 1 million 800 qilib video ko'rgandan keyin biza обязательно skidka beramiz. 8000. Da, video ko'rganlarga hamma shu arzikani ish bo'lsa-da. 1,5 million, siz 1,5 million. Yo'llari ham yo'nar-ku, buni. Ko'ring. Svetini ko'rmadingiz. Bu, короче, ilova orqali отдельно настрой qilsangiz bo'ladi. И sinxronizatsiya qilsangiz bo'ladi. Ikkalasi birga bo'ladi oxiri. Ha, uni alohida yonadigan qilsangiz ham bo'ladi. Qiziq narsasi bor. O'yin сообществоsi bor-da. U yerda o'zi profili qiladi, tam komplementni serдечко qiladi yoki har bitta knopkani отдельно qilsa bo'ladi-yu. И har xil qanaqadir tворческий qarashadi bu narsaga. Juda ko'p narsalar. Ularni yoqtiradigan odamlar bor. Любитель odamlari bor. Siz olasizda, plus Ctrl-C qilasizda, qo'yib yuborasiz. Maytdan zmeyka yuradigan qilib qo'ysa bo'ladi. Yoki strela uchib ketayotganda keladi, qatga uriladida tushadi. Mana qiziqadiganlar qarashib ko'p. Ko'p yaxshi ekan. Video ko'rganlarga, mana videoga kelishdi. 1,5 million so'm. Faqat bir hafta ichida. Ha. Bunaqa narx yo'q. Bunaqa narx yo'q lekin. O, keyingisi. Bunisi nima? Mashinasi. Men tushunmayman. Mana shu qo'yib olib o'ynashadi. Nima qilaman mana shu? Ko'p odamlarda ko'p pichasi qilishganda, ular qolar ekanda, men bundoq qilishim, men bundoq qilib, o'sha payt sosud zajmatsiya qiladi-da, qo'yib olib qoladi. Matoga shu kasali bor ekan. Bu Logitech nechi? J713 modeli. Bu mexanika ekan-a? Bu mexanika, lekin provodnoy, adashmasam. Ha, provodnoy ekan. Ha, narx sifat, cho'ttam. Alo, yo'q ketadi sразу. Ancha qimmat. Obyo'lari yonar ekan. Narx sifat bo'yicha Logitech. Sразу aytaman 1 ball. Любой Logitech yo'lga tushsa hammasiga 1 ball beraman. Nega? Qimmat yo'q, mexanika yo'q. Ovozni eshityapsiz. Ha, sizga yoqadi bu ovoz. Lekinchi, u juda ham strashni ishlatdi mashinasi. Yaxshi, nima strashni? Ha? Nima strashni? Knopkalar. Hammasi strashni ishlagan. Multimediasini qarang. Oddiy material. Oddiy, bosirmaydi, bosing. Yo'q, bosilmaydi, bosishman. Mutam yo'q. Magnitni bergansa bosilmaydi. Lekin ustidagi mana matn emasdi. Oddiy. Mana ham knopkalarni ko'rayotgan bo'lsangiz, orasida zazorlar bor. Zazorlar. No, Katta qilishgandi. Chips yeb o'tirganingizda, kompyuterning oldida chips yeb o'tirganingizga, xrustach yeb o'tirgan paytingizda men oralariga kirib qoladi. Keyin bu bosiladi, juda ham yaxshi. Yana bosamiz, siz yoqtirgansiz. Javobsizmi? Keyin yana bosadi. Hop, men игровой rejimi, buni bilaman. Hop, ishlatdim. Игровой rejimda mabodoga agar o'z ilovai kirib, kerak emas knopkalarni o'chirib qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, постоянно alt-tab bosib olsangiz adashib yoki pust bosib olsangiz adashib, shunaqa bo'ladi. Endi o'yin payti. Multimedia bor-ku, mana multimedia, podsvetkasini o'ynash, игровой rejimlari. Orasi juda ham katta-da. Mayli, men klaviaturasini bundoq qoqib tushirib olasiz yoki olasiz. Lekin men ularni qanaqa olasiz? Tashavorasiz, Logitech olganlar tashavoradi qilib. Mana shu tomonim deydi, mana shu anaqa tomon multimediasini, zazor knopkasini juda ham katta zazor bo'ldi. Bemalol bu yerga nima kiradi deyman hozir. Mana shu tomon yo'q. Nima qilmoqchi? Qilavering men. Yo'q, nina bo'lganini chiqarmoqchiman. Nina ham kuchi ham yo'q. Pichoq ketdi. Bu yani bemalol xustash kerak ham ketadi. Narxiga qimmat 1 million qancha? Yo'q, birinchi dizayn material. Yo'q, dizayn materiali 5. 5 ko'pmasmi? Nima? Yo'q, aytma Abbasdan aytqaling.
Birinchidan nampadi yo'q, ikkinchidan o'chiradigan qilishmaganda mani knopkani bosishim kerak. Okey, multimediaga plus 1 ball beramiz, 2 ball bo'ldi. Dizayn bo'yicha qizuv narsalar yo'q. No RGB'lar prikolni yonadi. Bunga ham plus 1 ball, 2 ball, 4 ball beriladi. 3 ball bo'ldi. 4-ball o'sha RGB'ni o'zgartirish funksiyasi udobniy qilingan. Игровой rejimda. Общий 4 ball mandan, okendan 5 ball. Yozish hissiyoti ovozi bo'yicha menga vashsh yoqmaydi bu klaviatura. Ovoz juda baland, shunga 1 ball, lekin azikaga juda yoqdi. Menga ovozim yoqadi. Tekshirtiradi men. Necha? Typing bo'yicha 7 ball beraman. Wow. 7 ball. Like bosib qo'yinglar bu videoga. Keyingisi gaming va dasturiy. Dasturli bo'yicha okey 9 ball. 9 ball beraman. Logitech слишком tajribasi katta kompaniya, shunga yaxshi ilova qilishgan. Software вообще удобный, juda ham tushunarli, nima qilayotganingizni tushunasiz, nima funksiyani bajarish kerakligini hammasini shundoq oshchi og'zingizga shunday soqqa просто yutib olsangiz bo'ldi. Narx sifat. Sifati lekin menga uncha yoqmadi bu G710. Nimasi yoqmadi? To есть hamma yog'i plastmassa, hamma yog'i premium plastmassa, chunki menga siz berganingiz ani Pro necha berdingiz? Pro TKL berdingiz. Oxirgi dedingiz, oxirgi u magnitli. U yon tomonlari plastmassa, orqasi plastmassa bo'lganiga yarasha, lekin oldidagi keykaplari alyuminiy. Bu yon tomonlari, mana tomonlari yonar ekan, mayli hop plus, RGB'si bor deylu, lekin mana joylari mana plastmassa bossangiz ham o'ynayapti. Men buni e'tibor bermayman. Yumshoq, juda ham yumshoq men. Ko'rayotganingiz juda ham yumshoq. Bir beraylik. Qimmat brendda o'zi. Narsasi qimmatda. Ustiga qo'yib qo'yishgan bo'ldi. Bu qimmatli narsasi yo'q. Qimmatli narsasi yo'q. Vaqti gapiramiz. Bizlar ustiga qo'yib, men ustiga qo'yib qo'ymadim. Bilamas. Men 20% qo'yaman. По-любому, o'shani 12% solib, ishingiz qilolmagan bo'lasiz. Prosta bu o'zi eskiroq model. Birinchidan, ikkinchidan Logitech bo'lgani uchun ular bilmayman. Yo'q, texnologiyalarni razviyat qilish kerak. O'sha ham kerak-ku. Shunaqa. Keyingisi общий ball 1 berdik. Tak, keyingi brendimiz bu Lofri brendi. Narxi necha pul? 2,250 ming. No, o'sha MacBookga eng yaqin rasmga shu bo'ladi. Apple'chidagi sizni buningiz qizuv. Birinchi dizayn. Dizayni zo'r, yo'qdi, qo'yma. Mac klaviaturasi nechta turadi? $150 dan boshlanadi, yo'q ketadi. Mana hozir bunda klaviaturani o'zi ovoz balandlatib qiladigan sensorlari bor. Dizayni chiroyli, xuddi ranglari ham silver rang. Apple o'sha anaqasiga o'xshab ketadi, keyboardga o'xshab ketadi. No, lekin unda ikki xili bor. Bittasi bez отпечатка, ikkinchisi esa отпечатка. Отпечатка qo'yasiz. Bu nima, qanchalik удобный, nima deysiz? Bu удобный bu. Bu endi уже professional ishlar, bu премиальный segment, shunga yarasha anaqa qilish kerak. Qilingan materiallar nima deysiz? Materiallari zo'r, alyumin, zo'r. Xuddi Mac stilidagi ishlangan. Dizayn? Dizayn. Zo'r. Necha ball? Dizayn 8. 8 ball. Ball beraman, menga juda yoqadi. Yo, po faktu aytaman, dizayn bo'yicha nimaga 7 ball? Hozir o'sha. Mayda o'sha-da. Sensor o'sha. Sensor o'sha. Bosib ketish ehtimoli juda ko'proq. Shunisi menga yoqdi. Mana bu joyini bekitib qo'yishibdi-da, mana rejimini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, siz mana buni ochib turib, rejimini o'zgartirasiz-da. Bu endi bir xil bo'lsin deb qilishgan. Minimalizm bo'lishi uchun qilingan. Oyoqchalar yoqmayapti. Ikki xil anaqa qilsangiz bo'lmaydi. Bitta rejim. Bitta rejim. Uni bundoq qilishga harakat qildim, bilmadim. Qilmayapti, yo'q. Shunaqa qoldi-da. Shu tomoni yoqmadi menga. No, vastalni real o'sha typing uchun bu kim olib ketyapti bularni? Kuniga 12 soat ishlaydigan odamlar. Ko'p ishlaydigan odamlar uchun. Ularga etina важно ekan, siz bilasizmi buni? Knopka bosilish bor-ku, bir xil. Bir xil. Siz bitta joydan bossangiz ham hamma butun knopkangiz orqasidan ketadi. Rovni bitta уровеньda ketadi. Bir xil. Uровень bir xil. Bittasi past, bittasi baland. Low profile qilib, mana shu typing ichida bu narsa ishlab chiqiladi. Qolib ketsa, mayda qolib ketsa yomon ekan. O'sha именно shunga mana shu narsani olib keldik. Mana ahamiyat berdim. Mana shu magnitnimi mexanik klaviaturada qaysi bitta knopkalari oddiyroq chiqib turgan, qaysi turlari pastroq turgan. Bir xil razmerda. Bunda hamma hammasi bir xil.
kuning o'ylang, 12 soat faqat pechat qilsangiz, bu narsa ham ishlab chiqar ekanda. Biz bu o'sha bu professional instrument. Biz bu o'yin uchun olinmaydi. Bu o'yin uchun olinmaydi. Ish qilish uchun dizayn bombovoy. Ko'rasan, har bitta anaqa klavishi отдельный yonadi. Отдельный yonadi. И yana plusi yo atroflari ham yonib turibdi-ku, lekin har bitta anaqasi, to есть yozuvlarni orqasidan подсветка berib turish, ya'ni ko'rinib turibdi demoqchiman, nima harfligi. Misol uchun H, G, kech payt ham L ko'zni ortmaydi. yo'q. Cho'tki qilib yonib turadi. Funksional bo'yicha. Bitta mana minusini olamiz. Bekitib qo'yadigan joyi. 1 ball minus deydi. Men 7 ball beradi. Turaylik. Hozircha 7 balldan mana buni 1 minus qilib tashlaymiz. И mana bu joyi o'shaganda sensor bo'lgan ovoz balandpast bo'lib ketadi yoki yarqisi balandpast bosib ketadi. 5 shu. Funksional bo'yicha. Tak, software bo'yicha endi men aytaman, software yo'q. Software yo'q. Bu da Lofri o'zini softini qilmagan, сторонний soft ishlatadi, o'zini unaqasi yo'q. Narx sifat bo'yicha 2 million 450 ming, 2 million 250 ming, 2 million 300 deylik. Men Mac решениesiga nima demak yomonmi? Unaqa pulga Mac'ga yaxshi klaviaturasi. Windowsga tushmaydi. To'g'ri, Windowsga tushadi. Mana shu tomonda bor. Windows ishlatib приятно qolayotgan bo'lsangiz, mana shu. Agarda ikkita rejimda ishlatmoqchi bo'lsangiz, mana shu yaxshi. Shuni aytaman. Windowsda ham, Mac'da ham ishlatmoqchi bo'lsangiz, atak yo'q, faqatgina Mac uchun olaman desangiz, lekin qimmat. Mac uchun ham qimmat, ha. To есть bu qimmat demoqchiman. Undan ko'ra Mac'ga o'zini klaviaturasini olib qo'ygan yaxshi, chunki unda отпечатkalari bor. Mac'ga mexanika emas. To'g'ri, shunisi ham. Nima mexanika? Так что o'zinglar nima deymiz? Men o'zim xolisona fikrimni aytdim shu. Mana Windows uchun ishlatmoqchi bo'lsangiz 9 ball bemalol bera olaman. Bularni olayotgan odamlar bu tadbirkorlar ekan. Ya'ni o'sha tadbirkorlik qilyapti, ustunga chiroyli bo'lsin deyapti. Mac anaqa sistemasi bilan ishlata olaman. Yoki mana hamma informatsiyani qiladi. Отдельный diskrada, tam kamera, nimadir programmalar bor. Unga menga Windows faqat kerak deyishadi. Ikkinchi odamlar shu ofisning ishchilar, ko'p xat yozadigan odamlar va logistlar, ana nima deydi? Trader-mayderlar. O'shaqa odamlar olishyapti. O'sha traderlar ichida juda populyar bu narsa. Именно kerak bo'lgan, mana shunaqa именно bir xil уровеньdagi bo'lgan klaviatura, boyis aytganingizdek, bosilib ketmaydigan, xohlayotganlar uchun yaxshi klaviatura. Tabiiy qilib ko'ring, siz mana Mac'da ishlatadi. Bir xil ketadimi, bir xil ketyaptimi yo'q? Bir xil. Bir xil, ha? Shunisi zo'r ekan, bilmayman. Mana shunaqa momentlarni o'zim ham o'rganganman-da. Xolos men bilmagan ekanman. Ovozlari ham приятный. Mexanika bo'lganligi uchun. Ha, mexanika, low profile klaviatura juda kam o'zi bozorda. Ular ovoz baland bo'ladi. Buni qilish o'zi katta mehnat. Usticha ozgina matviroq bu. Ozgina matvi. Так что shunaqa gaplar, давайте keyingisi oxirgi klaviaturani ochamiz. Давайте bizga zo'rnini beringlar. Bunaqa klaviatura 100% ko'rmagansiz. Men bilan o'zidek ko'rsatdim. Yo'q-da, yonishini ko'rdik. Har bitta switchlari, buni RGB'lar ham ko'rinib turib qoladi. Orqasida 8000 ga repeatriki snaptap hamma full funksiyalariga и noodatiy bunaqa kumush qilib keykaplab qo'yishgan. Kumush qilib. И balandligi anaqalariga o'xshaydi, ani qilingan ham dizayni bor-ku, usti. Olmas ketaman. Nima desam bo'ladi ani? Kinolar bor. Terminator 2dan. Yo, kinolar bor-ku, ani eski ani. Men unga o'xshagan, ani g'orda yashaydigan odamlar bo'lgan-ku, misol uchun. Miloddan avvalgi deyshadi-ku. Nu, o'shani kinosida bizda ko'rsatib berishgan, to'yis qanaqa bo'lgan, nima qilgan, undan keyin uni qurollari qanaqa bo'lgan, eskicha, ani qanaqadir ani nimadir tishidan yasalgan. Shunaqa bo'ldi. Multik ketyapsiz. O'sha multik ketyapsiz, bo'ldi. Multik bor edi, kartunda. Nickelodeonda. Va Nickelodeon multika bor, kinosi ham chiqqan bo'ldi, sizga tushdi. Da shunaqa. Lekin keyboardda bir xil, men probel bir xilda. Lekin mana qolganlari qiyshaygan bab, avallashgan bab. Ahamiyat berayotgan bo'lsangiz. No dizayn, no dizayn lekin zo'r. Yarqisi qarang. Mana juda oddiy mana ma'nosini ko'rayotgan bo'lsangiz, mana saf pastroq tushgan, mana bu deb chiqqan. Olmoqchi bo'lsangiz demoqchiman. Olinmas ekan bu. Bo'lmasa mana g'alati bo'lib qoladi-yu. Bosganingizdan qo'llaysiz, mana bitib qoladi. Bokovoylari mana ko'rayotgan bo'lsanglar, shaffof shisha. Yo shaffof shisha plasmas ekan. Yo'q, plasmas ekan. Mana hattoki mana essam ham ezilyapti men.
agarda shisha bo'lganda ezilmasdi. Qutuq bo'lardi. Plastmassa. Shu bo'lgan sim ketsa qo'llar kesish ehtiyoji bo'ldi-da. Shisha bo'lsa endi sinib ketish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Juda anaqa. Nimaga bu qimmat 3 million? Endi o'zgacha bo'lganligi uchun dizayn. Bunaqa yo'q-da boshqa. Boshqa yo'q. Ikkita dona O'zbekistonda bor, bittasini Tojikistondan mehmonlarni kelib, o'zini do'koniga olib ketishdi, ko'pdan olib ketishdi. Nima deysiz dizayn? Dizayn zo'r bu. Okey. Sifati. Sifat tomonlama 6 ball beraman. Nimaga? Chunki yonlari Ana qolgan. alyumin yaxshi, lekin mana oyna bo'lganda qo'l kesish ehtiyoj katta edi. No, 6 ball. plastmassa. Da, oyna bo'lgan strashni bo'ladi. Sim ketsa u 6 ball beraman. Menga 10 ga 10. Menga juda yoqdi. O'ynab ko'raman-da bilan. O'ynab ko'rdingizmi? Da, o'sha noodatiy bo'lgani uchun prosta mana shu oynali klaviatura boshqa yo'q. Bunaqa dizayn kichkina ko'rmaganman. O'zicha mana o'yin o'ynaganingizda endi qanaqa o'yinlar desam bo'ladi? То есть syujetniy o'yinlar, одиночный игрalar o'ynasangiz, klaviaturani sizga qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, u magnitniy bo'lsin, mexanik bo'lsin, praktik farqi yo'q. Lekin onlayn igra o'ynayotganda unda farqi bor. O'sha boshida aytganingizdek, mexanika bilan magnitning qanaqa farqi borligini siz to'laqonli tushuntirib berdingiz-ku. Unda farqi bor, har bitta keycaplarning ham farqi bor. Misol uchun qaysidirida keycaplari sirliroq, qo'li sirpanib ketib qoladi. Bir xillarning qo'li terlaydi. Terlagan hisobdagi sirpanib ketib qolishi mumkin. Shu to'g'ri. Matviy bo'lsa sirpanmaydi uncha. Bekor matviy ham qilishmaydi. Matviy terlatmaydi uncha. Kran bo'lib ketmaydi, dog'am bo'lib ketmaydi. Shu tomoni bor. Buni plyusi ham matviy har bitta keykabini ustiga bunday dizaynda ishlab chiqazgani, qo'lingizni bosganingizda, qo'lingiz ana qaysidir joylarini mahkam ushlab oladi. Kiradi qo'lingiz. Qo'lingiz chiqib ketmaydi. Misol uchun baribir onlayn igrada bilasiz, baribir tezlik katta rol o'ynaydi. O'sha uchun ham mana shunaqa qilingan o'ylayman. Qo'lingiz zo'r. Qo'lingiz to'y sirpanib ketmaydi. Misol uchun mana oddiy enterda ham mana ko'rgan bo'lsangiz, g'adir budur. Bundoq qilsangiz ketmayapti-da, mana shu turibdi bar. Menimcha o'sha dizayn bo'lishi qilingan. Hamma gapingiz to'g'ri. O'sha aytganim, menga dizayni bo'yicha, xarakteristika bo'yicha bu eng zo'r klaviaturadan biri. Tak что men 10 ga 10 beraman. Ovoz bo'yicha nima deysiz? Ovoz yoqdimi? Yetdi mana. Pas bo'lgan uchun. Menga pas yoqadi, shunga 10. Pas bo'ladi. Bu juda ko'p shumka ishlashgan ekan. Funksionallik va ulanish. Qanaqa ulanishlar? Ko'rgansiz? Ulanish stili faqat bitta, lekin ilovasi yo'q, ulanishi bitta magnitniy bo'lgan 8000 Hz bo'lgan. Yo'q, ilovasi yaxshi. Problemasi yo'q. Kras faqat o'sha 8000 Hz ni qo'ysangiz bo'ladi. Repeaterga yoqsa bo'ladi har doimgidek. O'sha anaqalarni 0.01 mm bilan 0.125 millisekunda o'tkiladi. Так что bunga ham prinsipi o'sha noodatiy klaviatura mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana har bitta RGB'lar ham alohida yonyapti. Yonayotgan paytda ham qanaqadir yarkiroq, ko'zni ortmaydi. Ko'zga приятный. Ancha yarki. Bir xillarniki, misol uchun matviy qilgan, mana keykaplarni ham yo'g'ri matviy qilganda bu. Bir xil matviy ustini o'zini qilib qo'yadi-da, tagiga shaffof bo'lib qoladi-da. Shaffof bo'lib qoladi. Bunda men ahamiyat bilan qarayapman. Teglari ham mana to'g'ri keykap to'liq qol. Matviy. Matviy bo'lganligi uchun ham o'zi RGB'si yarki, lekin matviy nurni ozgina baribir kesadi, ko'zga yoqimli bo'lib qoladi. Men shunday deb o'ylayman. Gaming va dasturiy ta'minot unga men 10 ball berasiz. 10 ball berdi. Yo'q, 10 ball. Logitech emas, baribir 8 ball beraman. 8. Logitech eng zo'risi. Narx sifatga 3 million. 3 million. Kompyuter odamni oladi, klaviatura uchun. 2 million 900 ming. Yo'q, 2 million 800 ming. Bo'ldi, aytgan narxingizni qo'yamiz. 2 million 800 ming. Faqat diqqat eting. Lekin bunaqa dizayndagi klaviatura mahali ko'rgan. Bu noodatiy bo'lganligi uchun ham xuddi uni boshida kalkulyator qildi-yu 800 ming rolikimizni boshlaymiz. Xuddi shunaqa narsa xohlayotganlar uchun bu limited edition desam bo'ladi. Bu noyob, kam chiqadigan narsa. Bu 100 ta, 200 boshqa. 200 ta, 300 ta lab chiqadigan narsa emas, kam chiqadi, ko'pchilik ham sotmaydi. O'zingizda rasm shu narsa noyob bo'lishini xohlayapsizmi? Именно siz uchun mana shu narsa kerakmi? O'zbekistonda boshqa bitta Tojikistonga olib kelishadi. Boshqa yo'q. O'zbekistonda dizayndagi yo'q. Boshida liboy odam mana kelgan odam ko'radi-da klaviaturani. Mana boshida hozir ko'rdim-ku.
ushlab ko'rmasin buni. Ko'rganimda bu qanaqa bosadi? Mana shu xayol keldi. Qanaqa bosadi dizayn? Men ham ustidan mana keyin bosganimdan keyin tushunib yetdim. To есть nima uchun bunaqa dizaynda qilingan? 2800 ga stoy. Stoy zo'r da. Bosib qo'yamiz. Nechta qolgan o'zi bunda? Bitta bo'ldi, o'zi ikkita bo'ldi. Bittadan 2800 shu. Siz kuz o'ynashni boshladingiz, to'g'rimi? Eng qimmat skin qanaqa? Eng qimmat skinmi? Перчатка. Nomini hozir eslamayman. Вообще, KSda eng qimmat skin bu bu Dragon Lord. Dragon. Razer qimmat. AWP'da nechtadir kubot olsa bo'ladi, nechtadir uy olsa bo'ladi buni anaqasiga. Uy olsa bo'ladi. Yo'q, aytishdi 40 ta kubot olsa bo'ladi deyishdi bu narxiga. Bosib qoldiringlar, ish bo'lib chiqadi. 40 ta kubot 25 marta to'ymi? Yo'q. Nechidir marta qarshi to'y o'tkazsa bo'ladi, 8 dan 10 ta uy olsa bo'ladi. Kollaboratsiya qilingan. Tak, narxi ham prinsipi o'sha Dragon Lorddan qolishmaydi. Buni puliga bitta kompyuter ham olsanglar bo'ladi. 3 million 470 ming. 3,5 millionda. Xo'p. Haligi pasmasi. DJ anaqasimi deyman? Shu Tishova pasmasi, to'g'risi turing. Yo'q, juda ham oddiy, Juda oddiy. Bu magnitni, Yo'q. Magnitni emasmi? Qanaqasiga? Bunaqa? Darajasi bor to'g'risida. Mana olib qo'ygan. Nimasi bu? Qo'lingiz charchab qolsa ekan o'sha gap. Tagiga qo'yishga. Bu ham oddiy narsa. Oddiy plastmassani ustiga dago'lni shunday yopishtirib. Shunaqa. Nech pul narxi? 3 million 470 ming. Qattiqroq gapirdi. 3 million 470 ming. Olmasdimki. Da, shunaqa. No, bu Hanson Watch Pro o'sha eng birinchi snap-tapli klaviatura shu bo'ladi. Biz bular snap-tap o'ylab topib chiqqan. Razer. Именно shu klaviaturada birinchi marta realizatsiya qilishgan. Da, ovozi strashniy, dizayn necha beraman? Dragon Lord bo'lgani uchun 6 beraman. Men 7 beraman, neki Dragon Lord. Okay. Yozish hissiyoti nima deysiz? Gavnoroq. To'g'ri aytamiz. To'g'ri. Endi Razer brend, shu Logitech Razerlar hozirgi kuni qolib ketishdi, neki o'sha Xitoylarcha kimlar arzonga yaxshiroq chiqarishyapti. Faqat gapiryapman. To'g'ri. No, da, funksional bo'yicha Razer ilovasi lekin zo'r. Da, Sodda tushunarli qo'y. hammasi qiziq bo'ladi. Buni saqlash, snap-tap, repeating, bir minutgacha настройка, ovoz, knopkalar, hammasi настройкasiz bo'ladi. 72 millionta har xil rangsiz bo'ladi. Yo'lagan qimmat 3 million 470 ming deysiz-ku. Qimmat, nega men olmasdim? Endi kimlardirlar mana shuni nitsa bo'ladi. Eng zo'rini xohlayman-siz shu. Nimasi hobbisi bordir balki kimlardir AWP ham bordir shunaqa. Bu Mercedesda, ha? O'sha именно gaming ichida Mercedes va shu bo'ladi. BMW Logitech. Ya, men yo'q magnitiga yaxshi bo'ladi. Magnit ham qilinmagan, kstati, shunday jahon chiqdi. Bilmaman. Uncha emas. Magnit bor lekin. Bo'lmadi. Ovozi vaqti. Men Logitechdan ham yo'q. Narx sifat bo'yicha nima necha ball beramiz? Dizayn bo'yicha 5 berdik, to'g'rimi? Yozish hissiyoti bo'yicha 3, funksionallik ulanish bo'yicha endi bu yerda 10 ballda. Gaming va dasturiy ta'minot bo'yicha 10 ball, narx sifat bo'yicha 1 pustishga passa menimcha. 3 million 470 ming bo'lgan bo'lsa, men olardim agarda haqiqatan mashina Dragon bo'lganda, Lubitrimda bo'lganda, kolleksiyaga bo'lganda olardim 1 million 700 ming olardim. Nari bo'lsa. Yo'q, keling, olaman. Uzr, undan ko'ra Logitech'im ishlatib. Yo'q, Razer o'zi tegi qimmat. Yo'q, Razer o'zi qimmat. Qilolmayman, lekin shunga yarasha 3 million 470 ming so'mga nima olasiz? Hech narsa olmaysiz. Yo'q, faqat namini olasiz, faqat bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Knopkalari ham juda ham sifatsiz. Typing ham Mchoz, Gravastar, Zorner dan keyin, даже Auladan keyin menga yoqmadi lekin. Shunaqa. Mercedes bu. No, sifat kачествоsi, ko'p yashirish.
Bu klaviatura 7-8 yil ishlayveradi. Lekin a, Shunisi bor. 7-8 yil ishlayveradi. Umrbod sizga sodiq bo'ladi, lekin 2026-yilda bu narxga klaviatura olish kolleksiyaga qo'shib olsangiz bo'ladi. Mana fanati bo'lsangiz olsangiz bo'ladi. Родной подписчиklarim bu narsani olish mumkin. Biza har bitta videoning bitta konkurs qilamiz, nima qilamiz? nima Sizdan, qolgan sizdan. lekin nima berasiz? Sizdan bo'lsa, Yo, anaqa bera qoling, grava staringiz oq yuzni bera qoling. O'sha yoq. bo'ldi. Menga o'zi eng yoqgan klaviaturalar ichidan qarang mana. Eng yoqgan klaviaturalar ichidan bu 60 Pro. Nimaga uni tanlamayman? O'zi uni tanlamoqchi edim, hozir aytganingizga. Chunki u magnitli bo'lganligi uchun, bu klaviatura o'yin uchun ham typing uchun ko'p ishlaydiganligi uchun zo'r, qirilib ketmaydi, chizilib ketmaydi uchunchiga. Chunki keycaplari juda ham sifatli, o'zi dizayni ham chiroyli, oppoqqina, RGB'lari ham yarki, и multimediyasi ham bor. Ya'ni qanaqa 3 ta dona o'zi anaqasi bor, funksiyasi bor. Multi qilasiz, ovozni baland past qilasiz, bo'ldi. Plus Mac'ga ham ulasiz bo'ladi. 5 pullik klaviatura edi mana shu. $100. $100 klaviaturani mana men hozir shaxsiy ham ketdim. Berib yuboring shundoq obunachilaringizga. Men nomdan berib yuboring, maza qilsa ishlatsa ham o'yin uchun ham typing uchun ham zo'r. Chunki bu ham 60 talik emas-da. Da, 75. Har tomonlama demoqchiman. Shu bo'ldi. Mana yon tomonlar nevolar bo'ladi-da, mana bularda bor. Ideal tanlov. Eng yoqgan klaviaturalardan ichidan bitta mana mash bilan va 60 Pro. Shu. Bo'ldi. Qolganlari yoqmadi deb aytolmayman. Narxlarni, balandlarni ko'z narxlarini tushirdim. Voy, tushirib berdim. Xo'jayin bu so'ramiz. deb aytib iltimos qilib, "Bu tushiring obunachilaringizga." Rahmat. Aytdim. Aziz akamga avvalambor rahmat. Обязательно like va подписка bosib qo'yinglar. Bu klaviaturamizni yutmoqchi bo'lsanglar, обязательно Telegram kanal qoldiraman. O'sha yerga kiringlar. Hamma batafsil ma'lumot o'sha yerda bo'ladi. Yoqgan bo'lsa, shunga o'xshaydi. Telegram, xullas Telegram kanalingizda bo'ladi rozgirish. Telegram kanallarida bo'lar ekan, rozgirish opsiyasida Telegram kanallarni yozib qoldiradilar. Telegram kanallariga o'tib, obuna bo'lib qo'yinglar. U Telegram kanallarni faqatgina rozgirishdan tashqari umuman qanaqa kompyuterlar yig'ilyapti, mishkalar, klaviaturalar, naushniklar, keyslar, video kartalar qancha bo'lyapti, hammasini narx-navolargacha qo'yib berishadi. Qo'yishadi Telegram kanaliga o'ziga professional darajada sborka qilib berishadi. Chunki men ham bulardan har doim o'zim o'sha klaviatura, mishka olaman, xudo xohlasa kompyuterimni yig'diramiz davomimizda. Sal keyinroq, chunki ozgina pulim yo'q, to'g'ri tushunasizlar. O'shaning uchun shunaqa gaplar. Shaxsiy kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, in-game Telegram kanallariga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana men orqali ko'rayotgan bo'lsangiz, meni kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar va video yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yinglar. Bizda mana chestni otsiv qildim. Mana bor narsani bor dedi, yo'q narsani yo'q dedi, balli ham qo'ydi. Hammasi zo'r, ideal deb tashlamadim. Qimmati ham yomon chiqdi, arzoni, qimmatidan ham yaxshi chiqdi, bunday o'ylab qarasa. Xullas, mana shunaqa gaplar, bitta like, bitta podpiska bosib qo'yasizlar va kanalimizga bizga juda ham katta motivatsiya bergan bo'lasizlar. Keyingi roliklargacha ko'rishguncha charchamayman. Davo.